Assalomu alaykum, aziz obunachilar. O'sha mashhur trendda sotilayotgan kameramizni ko'rasizlar, uch ko'zlikda osmonga qaratib qo'yaverasizlar, pastga qaratib qo'yaverasizlar, akalar. O'ng tomon, chap tomonga pastdagi o'sha mashhur odamni kuylab yurib tasvirga oladi, do'stlar. Xo'p, bitta sim karta bilan ishlaydi. Wi-Fi ga ham ishlaydi. 220 tok bilan ishlaydi, do'stlar. Dunyoni istalgan joyidan turib boshqaraverasizlar, gaplashaverasizlar. Mana kannay ham bor, kattagina. Endi ba qish kelyapti, xullas, quyosh paneli va shu kamera ko'pchilik yoqyapti, ma'qul bo'lyapti. Shuning uchun hozir endi bunga свет o'chib qolganda ham olish uchun bunaqa UPSlarni ham olib keldik, akalar. 150 ming so'mga shunaqa UPSlarni ham qo'shib beramiz, olsalaring. Kameramiz narxi 680 ming so'm. 32 talik original chip. Установка bepul telefonlaringga. Доставка ham O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepulga qilib beramiz, do'stlar. Kameramizni ko'rib bitta baho beraveramiz. Endi hozir bu kameradan Andijon viloyati Ulug'nor tumaniga ding'ilatib jo'natyapmiz, akalar, BTS pochta orqali. Kimga shunaqa kameralar kerak bo'lsa, mana kameralar ko'ryapsizlar. Dig'la kameralar olib kelib berganmiz, har xildan bor. Заказ beraverasizlar, akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.